Aka, bollarda maktab boshlanib ketdi. Shu yurilgan mana eskiroq balonizni yo'qmi? Kira qilardim damasdan. Yo, yo, aka, bunaqa balon yo'q edi bizda. Buzilib o'ldi bu. Aka, motoringiz ham yetib ketdi. Xadovingizda ham ishingiz bor, ozgina. Shunga 5-6 kunga tashlab ketmasangiz bo'lmaydi, aka. Voy, tirikchilik shunday edi, aka, tashlab ketdim. Iltimos, mana ko'rdim. Shu kuyovda ishlari yaxshi edi. Mani mashinam rosa buzilib qiynayapti. Eringdan so'rab ko'rgin, menga ozgina qarzga pul ber. Mashina mashinani senga oldim, onasi. Sizda menga juda ham yoqdi. Lekin adasi, mashinaning narxi ham ancha qimmatroq ekan. Bilas, akamlar meni rosa qiynalib uzatganlar. Yoshligimdan o'zlari boqqanlar. Shu akamga mashina bera qolaylik. Bo'lib-bo'lib o'zlari pullarini qilib beradilar sizga. Erkak kishini o'zi peshanasiga bersin. Buni men senga olib berdim. Aka, endi qasan? Mana aytgan joyingiz, aka. Mana aka. Aka, 2000 ga ham olib kelay, 5000 ku yo'l kerak. Yo'lingizni shunda tashlab ketsangiz ham bo'ladi. Bekzod, menga to'g'ri keldi, ukam, qara. Mashinani moyka qilganda bantikla qo'yib turib, telefon qilib chaqirib, sovg'a qilib, "Sen nima turibsan bular?" O'zini unaq qilasiz. Ayolimni akasiga hadya qilamiz, ukam. Ertaga meni oldimda o'zini qarzdor deb his qilmasin. Ninadagi bollar olganda rosa havasim ko'ydi. Turistlar bilan ishlayotdi. O'zi Jack M3 menyumizni ko'pchilik xarid qilyapti. Siz ham yaxshi kunlaringizga mining. Dedim, kuyovdan pul so'rab xijolat qilmagan. Xudoni o'zi yetkazdi. Akamga mashina beraman deding. Alloh o'zi yetkazdi. Ayo'g'e, mashina olib turaman. Zo'r bo'pti. Yaxshi kunlarga haydasinlar.